Hamare selam demek, süper takip kurup durupsuz. Demek hazır süper ligada oynayamaz. Legendalar bilan demek Yashin, Carles Puyol, Rijkaard, Lam, Kuman, Ronaldinho, Xavi, Pele, Messi, Ronaldo, Maradonalar harakat qiladi asosiy tarkibimizda. Demek süper ligada doirasidagi o'yin. Barça, Real, Atletico, Chelsea, Liverpool, City, Tottenham, PSG, Milan, Inter, Juventus va Bavariya klublari ishtirok etmoqda bu Superligada. Demak, o'yinga hozir start beramiz. O'yindan oldingi tayyorgarlik mashg'ulotlari. Harry Kane maydonni ko'rib turibsiz. Bu esa Maradona. Diego Armando Maradona, Barcelona va Napolining sobiq futbolchisi va hozir Tottenhamni Hotspur stadionida o'yinga start berdik. Tottenham ajoyib yangi stadioni bor. Demak, to'p bilan Kane, Sissoko, Sanchez, Kane, Ali, Kane, zarba noaniq. Bu yerda hali ham Mourinho trener va hozir noto'g'ri pas oshirildi. Bunaqa harakat qilish kerak emas umuman. Va Maradona to'p bilan Cristiano Ronaldo. Yaxshi. Sissoko, Ali. Demak, Cristianoga to'p oshirildi. Va gol. Chiroyli yakun, ajoyib zarba bilan. Maradona dam ajoyib pas. FC Barcelona goal number 7, Cristiano Ronaldo. Oz ko'rib turibsiz. Yaxshi. Cristiano da top. Pelega oshirildi. Maradona va darvozabon yaxshi harakat qildi. Hozir Messini chorlamoqda. Lam. Va Messi ajoyib harakatlarni amalga oshirdi. Men biroz qolganda gol kirishi mumkin edi. Va hozir to'p bilan demak Lam, Xavi, Ronaldinho, Messi, yana Messi, Ronaldinho, oldirildi to'p. Yaxshi hujumlar, ketma-ketligini ko'rib turibsiz. Son Hanmin. Demak, yaxshi harakat qildi Filip Lam bu yerda. Cristiano da to'p. Maradona. Maradona'nın o'ziga qaytarildi. Hozir esa Ronaldinho gol urmoqda. Ronaldinho Barselona'nın sobiq futbolchisi. Yulduzli damlarni o'tkazgan. 2 marta oltin to'pni ham qo'lga kiritgan. Yaxshi.
Demak, hozir Erik Lamela argentinalik futbolchi oldinga bormoqda. Demak, top Cristiano dedi, yo'q. Erik Dier, Sissoko. Yo, Messigacha yetib kelmadi top. Dele Alli. Yaxshi, Ronaldinho. Messi. Xavi top bilan. Maradona da top. Va mana bu zarbaga e'tibor bering. Ajoyib zarba. Juda ham ajoyib gol. Xavini pasidan keyin Maradona zarbasida ko'rdingiz, darvozabon ham hech narsa qila olmadi. Pele. Demek Cristiano. Va kombinatsiyaga e'tibor bering. Torunol. Cristiano gollarini bir chetdan joylashtirmoqda. Ajoyib hujum. Maradona, Cristiano kombinatsiyasi. Birinchi taym yakunlandi. Hozir o'yinchi almashtiramiz. Ba'zi o'yinchilarni almashtirishimiz shart. Demak, Guardiolani markaziy himoyaga qo'yamiz. Ronaldinho'ning o'rniga Rivaldo'ni tushiramiz va Maradona o'rniga Andreyni tushiramiz. Yaxshi. Ajoyib hujum. To'rtligi Barselonada. Toplan Rivaldo. Henry. Yaxshi. Demak, to'p bilan kurashda Tottenham futbolchilari hozircha hech narsa qarshilik qilish olmayapti. Yaxshi, hozir Thierry Henry'da ajoyib imkon bo'ldi. Sanchez maydon tark etdi. Uni o'rniga esa Giovanni Lo Celso tushdi. Argentinaning yana bir o'yinchi. Va mana bu zarbaga e'tibor bering. Golni esa Rivaldo urdi. Braziliyalik yana bir futbolchi va Barselonada ham harakat qilgan bir vaqtlar. Demak, Pelena zarbasidan so'ng, pasidan so'ng Rivaldo gol urdi. Yaxshi. Cristiano oshirildi. Va Henry gol. 6-0. Hisoblarni ko'rmoqdasiz. Thierry Henry ajoyib gol urdi. Cristiano'dan esa ajoyib pas. 6-0. Tottenham umuman qarshilik qila olmadi bu o'yinda. Demak. Yaxshi. Yana Thierry Henry'da. Yo'q, zarba kuchsiz chiqdi Laris. Larisga qiyinchilik tug'dirmadi. Iya, pas ham qotirdik.
Xavi topulan kurashdi yutkazib qo'ydi. Lo Celso offside. Top yetib kela olmadi. Carles Puyol. Guardiola ajoyib trener hozir. Sitini boshqarmoqda. Yaxshi. Yo'q, top oldirildi. Tottenham hujumda. Top oshirishda esa xatolik. Lachelsi tark etdi maydonni. Lucas Moura tushdi, Lamela o'rniga. Hozir. Zarba son tomonda, yo'q, noaniq. Kuchsiz chiqdi juda ham. Xavi. Ajoyib kombinatsiya. Va gol. Siri Andri. Hech qanday qarshilik qila olmadi Tottenham. Hozir to'p bilan Lucas Moura. Yo'q. To'p. Tottenham futbolchilarida. Hakeyni hisob bo'ldi o'zi ham. Gari Kane. Va hozir sal qolganda Lamela gol urish mumkin edi. Maydon markaziga yetkazildi to'p. Tottenham futbolchilari o'yin oxirida ancha faol. Va hozir golni Gari Kane urdi 7-1. Yaxshi. Yo'q, top oldirildi. Lo Celso, Gari Kane. Top bilan Lucas Moura. Yo'q, burchak topi. Va o'yin yakunlandi. Hisob 7-1. Demak, shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.